خوش از جان اوکن اشتر خلای رحمت دامله خفاره آخور نسوز نمه بونده ایتو بری اخر منگه ایتمسه ایس کم گیت اسوز یو کچکه بیادم براز شمال لگین یو شیم رحمت دامله ایتباریشون از اینه مزم خوشب دربت اوزیز بلسوز اگر منی یاردمم کلی بوسم هیچم تارتیم من بیمانال آکه برین خوب خوب انا بو تجربه اشتاری مسخنه که دیبتم بران نتیجه چخیه دیبتم دامله خلیم اوشه ایسکی فکرلرده ترد بلر علمی اشتن کرا کپرا اختراچلی که برلیب کت گمشم سیز ratsionalizatorli byurosida emas fan dargohida 10 20 30 40 yil avvalni ko'zlab ishlanadigan dargohda xizmat qilyapsiz dedilar. Umuman domla negadir qilayotgan ishimdan kuladilar. Mayli, mayli azizjon. Bu domlangiz sizni tushunmayotgan ekanlar. O'zingizni qo'lingizda biror dalilingiz bormi? Shuncha yillik urinishdan biror natija chiqadimi, yo'qmi? Hozircha aniq dalilim yo'q, Rasululloh yorich. Lekin bilasizmi, ba'zi narsalarni odamni ko'ngli sezib turadi. Menimcha, vilt balosiga endi boshqacha yo'l bilan yondashish kerak. Qani, o'sha boshqacha yo'lingizni eshitaylik-chi. Xoinaxoy Muhiddin Jabborovich ham aynan ana shu masalani o'rtaga qo'yayotgan bo'lsalar kerak. Ha-ha. Buni siz ham eshitgansiz. O'sha yovvoyi g'ozadagi viltga chidamlilik xususiyatini hosildor g'o'ziga qo'shishga urinyapman. Shundan biron bir natija chiqadi deb o'ylaysizmi? Undan keyin ukam, yovvoyi navni madaniy navga qo'shishni asrlar bo'yi dehqonchilik bilan shug'ullanib kelgan ota bobolarimiz ham hozirgi fan ham rad etadi. Bu juda ham qaltis ish. Yaxshi, bunga ovora bo'lmang uka. Rasululloh yorich, men baribir tajribamni davom ettiraveraman. Yovvoyi navni men uzoq tur sifatida olyapman. Masalan, Michurin aportlari, ular ham Amerika va Yevropa navlarini qo'shdan kelib chiqqan-ku. Masalan, yovvoyi kartoshkaga chatishtirish yo'li bilan viltga chidamli kartoshka navi yaratgan kameras tajribalarini oling. Yoki Ternovskiyni tamaki ustida olib borgan xuddi mana shunday tadqiqotlarichi. Nihoyat ko'p yillik g'o'za chatishtirish usuli bilan domla avtonom yaratgan ingichka tolali, bizni sharoitimizga mos 1964 S6002 navlarichi. Men o'sha tajribalarga asoslanib qolaversa, akademik Vavilov kashfiyotdan kelib chiqdi. To'xtang. Men bog'dan kelsam, siz tog'dan kelasizlar. Bu akademik Vavilovni qaysi kashfiyotini nazarda tutyapsiz? Masalan, o'simliklardagi kasalliklarga bardoshlilik immuniteti o'simlik tanasini kasallik mikrobi bilan uzoq vaqt davomida birga yoki yonma-yon yashashdan kelib chiqqan hodisalar degan ilmiy xulosasini nazarda tutyapman. Masalan, vilt kasali asosan Amerika qit'asida keng tarqalgan. Shuning uchun ham men o'tkazayotgan tajribalarda yovvoyi Peru g'o'zasi o'sha donorlik rolini o'tayapti. Qo'lingizdan biron bir tajriba natijangiz bormi, yo'q? Hozircha yo'q. Menimcha bu shoshilmaydigan ish, domla. Muddat talab qiladigan ish. Bir necha avlod chatishtiruv natijalarini kuzatishni talab qiladigan ish. Ehtimol yana qayta chatishtirish lozim bo'lar. Mayli, bu gaplarni qo'ya turaylik. Bir gap bo'lar. Azizjon. Oke. Siz yoshsiz. Yaxshi gapga ilon inidan chiqar ekan. Ammo Muhiddin Jabborovich fanga juda ham ko'p mehnat singan odam.
Lekin odam qaraganda biroz noziklashib, izzattalab bo'lib qoladi. Axir Muhiddinga borish beraman desa, ilmda daryoyi azim. Foydalanib qolish kerak ulardan. Xo'sh, sizdan nima ketdi? Nima ketdi, uka? Domlaga xo'p deng-ku, keyin bilib ishingizni qilaveringda. Hamay. Mayli, uka. Yana bir bor Domla bilan o'zim gaplashib ko'radigan bo'lman. Marhamat, o'tiring. O'tiring. Uka, mana bu yerda. Sharmanda bo'ldi. Sharmanda. Cho'chimni o'pala qilib chiqaman. Bo'zargan ko'ylagim ham o'lsin. Qishigim tufligimga ham qarab qo'ydi-ya. Yo'ldosh tushmagiray. Ram yetilib chiroyli bo'lib ketibdi. Tunu kuni oyimlar ham aytgan edilar. Esiz. Shunday yigitni bilmadim. Yo'ldoshni uvaliga qoldim. Hozir, hozir. Ovozingni o'chira. Ovozingni o'chira. Kim odam bo'lib quribdi, yo? Keldilar shekilli, boyvachcha. Assalomu alaykum. Siz nima deysiz? O'zim uchib turibman. Keling. O'tiring. Alaykum assalom. Qani kelsinlar, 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 kelsinlar. Tavba. O'g'lingizga o'xshab eshikdan kelmay turib kesatgandan ko'ra salom berib qo'ya qolding. Kesat yetganim yo'q kelin. Biz qariyalarning odati shu. Eshikdan kiriblar salom beramiz. Qaray. Tinchmisizlar? Qudamlar yaxshimi? Ha.
Kattayı gitti, başsızı ha. De. Bana yolama. Bana gördünüz mü? Bugün senge katıl verip yuvarlı. Hala katı o iç miydi? İçip kalar. Katının faydası zor buladı. Bala semirtiradı. Bu... Az can görünmeydi. Tövbe. Hadi işten kaytkanı yok mu? Oğluyuz, şimdi biliyorsun. Bugün düşüm geçirip de. Sabır kılın gelin. Sabrını tagi sarı altın dediler. Birbirlerini türtkileselerin. Horlasaların üyünden bereke kotarlar. Azgen kıyın. Ama ilim ketiden kuyen hor bulmaydı. Az can işini bitkez basın. Korkturupman. Kıyın elgen sizler. Ha. Bitkez basın. Bular hammasi o'tadi, ketadi. He, bunaqa yurishda ikki dunyoda ham azvoyingiz yoqlamaydi. Ertalabdan kechgacha qozaga tikilib o'tirgan bilan biroq olim bo'lib qolyaptimi? Xotin erini vaziri. Bir-birlaringni yo'lab suyasalaring. Olam Guliston. Shunisi alam qiladi-da. Shunisi alam qiladi-da. Hamma to'lib toshib mil-mil bo'lib ketayotgan paytda azizingiz bo'lsa bitta kandidatlikni ham yoqlamay o'tiribdi. Toba. Ahvolimizni qarang. Noshukur bo'lman kelam. Xudoga shukr. Urush nima ekanligini bilmaysizlar. Yegani ovqatlaring, kiygani kiyimlaring tayyor. Sizlar faqat yupatishni bilasiz. Boshqa gapni bilmaysizlar. Yupatish bo'lsa bas. Hay kelin. Birş qilib. O'zlaringdan tininglar. O'zlaringdan. Saltanat. Tabiin kaçtı. Buran yeri ağrı yaptı. Yine ağırmayı kim ağırsın? Ne
ehtisos yuradigan bo'lsin saltanat. Keyin birga dam olarmiz. Tuzalib hali hech narsa ko'rmagandek bo'lib ketasan. Qachon? Qachon? Xudoy tomon qildingiz-ku, go'rga kirganimdanmi? Qachon? Aftimga qarab bo'lmaydi. Ishonam. Ishonam. Ali shularga men aybdormanmi? Siz bo'lmasangiz kim? Kim? Qachon qarasa qo'ynimni pichoqqa to'ldirasiz. Siz tengilar allaqachon to'lib, toshib, mil-mil bo'lib ketishdi. Bas. Menga mol dunyo kerak emas. Menga desa yulduzni benarvon urishsin. Men ochimdan o'lganimda ham fan senga bozor emas, tushundingmi? Sizni Xudo dag'dag'iga yaratgan. Doyangiz, talayingiz ham do'q bilan ko'targan. Maqtangiz, maqtayver. Maqtasangiz taptagar qiling, biroq o'zingizni solib qo'yadi-da. Chetiga sharasizlar ham hadimay ishini bitirib ketadi. Bu avliyo bo'lsa suvdan tinoman deb o'ziga mahliyo bo'lib yuraveradi. Xo'sh, maqsading nima? Yoki shu uyni tashlab ketaymi? Ketsam tinadimi jag'ing, ketsam qutulamanmi? Ko'chkir uxlaysanmi yo'mi? Men qursin, o'toy tomoq qilding ko'rasan. Har kuni ahvol shu. Har kuni ahvol shu. O'zimniki-ku. İşim yürüşmeyetkenlikten içimi ittirinip yiyip içkenim tatıma yürüttü. Üyde bosa günü geçen çen. Günü geçen çen. Kembağalın tüyen üstü iti kapırken bosa. Bomazam zor ve aspirantur gekirip. Yarim yil o'qimasdan to'satdan domlam vafot etadimi? Sergey Matveyevich hammaga g'amxo'r. Ilmda tengi yo'q odam. Bu dunyoda jon kuyaring bo'lmasa chatoq ekan. Afsus. Ming afsus Sergey Matveyevich bo'lib ketdi. O'zimga dushman orttirmay o'sha Muhiddin Jabborovich aytgan jon mavzuga uringanimda-yu olam gulistonida salkam 5 yil bo'lyapti. Hali hech narsadan darak yo'q. Hech kim qilmagan ishni qilaman deb o'zimni o'zim tashvishga solib yuribman. Namuncha uyni boshingizga ko'tarib chapillatmasangiz. Dadam keluvdilar. Yotib qolingsam unamadilar. Bana kuzum bilan qo'shilishib shuna qangi og'riyaptiki. Kech bo'ldi deguncha mana shu yerga qizingda xuddi bir narsa tiqilganday. Asabdan vrachga bor. Bo'ldi.
endi tosh metindan bo'lgan odam ham odoy tomon bo'ladi. Xo'sh, men nima qilay? Ha? Nega buncha qiynaysan odamni, Saltanat? Bir qarasa sendan aqllisi yo'q, bir qarasa sendan voy, bu gapni men aytishim kerak edi. Ayt, axir. Men nima qilay? Aytsang-chi. Sizga gap tushib qoldi. Sizga gapirganda ko'ra. Maqsadingni ayt. Maqsading nima o'zi? Maqsadimmi? Dunyoga ikki marotaba kelmayman. Odamlarga o'xshab yashayman deyman. Men ulardan qayrim kam, a? Ko'rmanmi? Qaramanmi? Qachongacha otam qilgan butun moli davlatimni sotib kun ko'raman? Yaxshiyam, adam bechora qo'shi-qo'shi gilam bilan uzatgan ekan. Voy, peshonam qursin-da, peshonam qursin-da. Sotsang o'zingga sarflading. Bir tiyinini ro'zg'orga kiritgani yo'q. Bir kamim sizni boqishim qoluvdi. Boshqalarga o'xshab, boshimdan oyog'imgacha zarga o'rab tashlasangiz, bu qizlar o'ldirar ekan sizni. Bechorani shuncha qilgan yaxshiliklarni bilmayapsiz. Ko'r bo'lasiz, basir bo'lasiz. Olib kelganingiz bitta teshik izidi. Qoshig'ingizdan tovog'ingizgacha, ustolingizdan stulingizgacha hammasini dadam bechora qildi-ya. Xudoyim, ha, xudoyim, ha. Ko'r bo'lasiz. Yürekli zatı gizlat geldim. Beşerim kursun. Yo'ldosh qurladim. Peshonam qursin, peshonam Saltanatxon, yo'ldoshman. Salom. Assalom. Kechirasiz. Aziz akam uyda yo'la hozirgina chiqib ketgan edilar. Taza bo'lmadingiz-ku, ha? Men yo'l ustida bir kirib ko'rib o'tay deganidim. Kechirasiz. Ahvolimiz qarang. Uyimiz haligiday. Hechqisi yo'q, hechqisi yo'q. Hammamiz uyimiz ham shu. Haligi gap bor-ku, spros uyga mehmon keladi degan. Bizning uyimizda ham ko'pincha shunaqa bo'lib turadi. Kim bultur kattaroqga alishtiraman deb aytgan edilar. Men ko'nganim yo'q. Kichkina bo'lsa ham 7 yildan beri tiq ketgan uy yaxshi ishlayapti. Voy, mana bu yoqqa o'ting. O'tiring. Rahmat. Voy, men hozir Saltanatxon og'ri bo'ladi. Choyini kerak. Men juda ham ishim zo'r. Bir milga kirdim, xolos. Ish qilib qanchalik oila qurgan bo'lsang ham maktabdoshingni ko'rganingda odam shoshilib qolar ekan.
O'sha kuni sizni ko'rdim-u, maktabga o'qib yurgan kezlarimiz esimga tushib ketdi. Bu rahmatlar aytardilar. Odam 30 gacha. Undan uyog'i shunaqangi chopqillab ketadi, dedilar. Kular edim. Mana endi o'zimizni boshimizga tushib turibdi. Shunday emas? Rost. Saltanatxon. O'sha kuni sizni uchratdim-u, bolacha qortirgandan keyin xuddi bo'shchini maksiga o'xshab uydan ishga, ishdan uyga zumbillab borib kelib yurayotgansan. Ish qilib ushalsa, ushalmasa orzu bilan yashagan ma'qul ekan. Xo'p, mayli. Endi menga ruxsat, men endi boray. Ishim zarur. Boshqa gal kirarman, agar siz ruxsat bersangiz. Hali zamon hazda kim kelib qoladilar, tanishmalardingiz. Azizjon qachon qaytadilar ishdan? Yakshanba kunlari tajriba o'tkazgani kolxozga boradilar. Shunda biroz ushlanib qoladilar. Shunda. Boshqa kunlari o'z vaqtida qaytadilar. Yaxshi, yaxshi. Tanishga ulgurar masala. Xo'p, mayli. Men ketdim. Saltanat xon. Mana bu sizga. Yo'q. Nima bu? Esingizdami? 10 sınıfta va'da bergandim. Esingizdami? Yo'q, eslolmayapman. Eslang, eslang. Agar olmasangiz xafa bo'laman. Yo'q, ololmayman. Ular ko'rsa nima deb aytaman? Olmasangiz qattiq xafa bo'laman. O'zi arzimagan narsa. Bizning uyimizda bunaqalar tiqilyapti. Kelsangiz, ba'zi birlarni menga ko'rsatmaydilar. Xo'p, mayli. Yana bir marotaba uzr. Xayr. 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 Qo'ldi bularning har biri 100 so'mdan-ku. Juda qiziq ish bo'ldi-ku. Kimningiz menga ko'pini ko'rsatib o'tirmaydi, dedim. Eringizga har narsani ham ko'rsatib o'tirmaydiganmi? Lekin unutmabdi. Demak, sevar ekan. Shishma, shishma, shishma. Imtihon paytini aytyapti. O'shanda men domlalarga gunob ketayotgan edim. Shunda qitimirlik qilib bilagimdan mahkam tortdi-da, qo'limdagi chinni guldon tushib ketib chil-chil bo'ldi. Bekor oldim. Aziz akamga nima deyman? Vohida. Aziz akam ko'rib o'tiribdimi?
G'o'zadan boshqa hech narsani ko'rmaydi-ku. Osonlikcha qo'lga kirmaydi. Mavjud navlar har qancha hosildor, tez pishar, tolasi qanchalik pishiq bo'lmasin, baribir viltga tob bera olmayapti. O'zingiz bilasizlar, o'simlik aslida tashqi ta'sirotdan o'zi ajratgan hujayra sharbati bilan himoyalanadi. Madaniy g'o'zada mana shu sharbatlarni vilt qurib tashlayapti. Yovvoyi per o'tirdi esa mana shu sharbat, ya'ni o'sha viltga tob bera oladigan sharbat istaganicha boru, lekin foydasiz. Nahotki mana shu ikki yaxshi xususiyatni bir-biriga qo'shib bo'lmasa. Qo'shsa bo'ladi. Bunda masalan akademik Vavilov, Michurin tajribalari guvoh. Buning uchun faqat vaqt kerak. Vaqt. Yana bor. Yana bor. Jimortadan. Jimortadan. Rasulallohovich. Azizjon. Siz biologiya tarixidagi ayrim tajribalarni rukosh qilyapsiz. Madaniy navga to'satdan yovvoyi pushni kiritmoqchisiz. Vaholanki paxtachilik tarixida bunday tajriba shu paytgacha qo'llanilmagan. Shunday. Bundan biror natija chiqishiga siz qat'iyan ishonasizmi yoki tavakkal qilyapsizmi? Bu murakkab masalani bir og'iz so'z bilan isbotlab berish qiyin. Mayli. Shunday ham harakat qilaman. Gapir. Mana hammamizga ma'lumki, vilt tobora kuchayapti. Ishlab chiqarilayotgan ayrim navlar esa paxtakor qo'liga tushish uyoqda tursin, davlat sinovidan olib tashlanyapti. Buni sababi mana shu paytgacha faqat geografiya va genetik jihatidan bir-biriga yaqin navlarni o'zaro chatishtirilishdi. Hatto madaniy navlarni viltga chidamliroqlari o'zaro chatishtirilganda ham tayinli biror natija bermayapti. Chunki o'sha navlar o'zlarini genetik imkoniyatlarini butunlay sarflab bo'lganlar. Endi bizningcha o'sha paxta urug'chiligida viltga chidamlilik tomonga qarab keskin siljish uchun o'zaro uzoq nasllarni turlarni chatishtirishga to'g'ri keladi. Ana shunda hozirgi kunda vujudga kelgan evolyutsion muvozanat keskin o'zgaradi. Albatta, ba'zi bir yovvoyi navlar kasalliklarga g'oyat chidamli immunitetga ega. Shuning uchun ham men marhum domla Sergey Matveyevichning maslahatlari bilan o'z oldimga qo'ygan kichik bir maqsadim shuki, birinchidan uzoq turdagi erkaklangan g'o'zalar oilasidan viltga immuniteti kuchli navni ajratib oldi. Ikkinchidan o'sha topilgan nav asosida irsiyatni o'rganishga urinyapman. Uchinchidan faqat meni to'g'ri tushuninglar, agar qo'limdan kelsa viltga chidamli nav yaratishda yangi bir usul qo'llamoqchiman. Xo'sh, qani? Bular hammasi xayoldagi gaplar, uka. Siz qilgan ishingizdan gapiring. Masalan, mana shuncha yildan beri nima ish qildingiz? Tajriba o'tkazayotgan o'sha g'o'zangizda qanday o'zgarishlar yuz berdi? Afanda, vaholanki bu chiroyli orzular emas. Dag'al bo'lsa hamki ish kerak. Ha, konkret ish kerak. Albatta. Fikringizni angladim, domla. Natija chiqishi kerak, domla. Natija chiqishi kerak. Albatta, tug'ilmagan bolaga avvaldan yurgay bichish yaramaydi-yu, lekin natija chiqishi kerak. Yana kamida 2-3 xo'sh 2-3 chatishtiruvdan keyin. Albatta, demoni. Ali, yana shuncha vaqt kerak, jim. Tartib saqlaydi, bo'lsa. Axir biz shoxonada o'tirganimiz yo'q-ki, mesaver. Barakalla. Tug'ilmagan bola deganingiz juda to'g'ri. Bu kechda u mutlaqo tug'ilmaydi. Ha, ishonavering, tug'ilmaydi. Vaholanki, o'tiring aka, siz o'tiring. O'tiring. Vaholanki, men Azizjonning mehnatkashligidan juda quvongan edim o'rtoqlar. Lekin g'ayratni ham bilib ishlatish kerak. Nishonga tegmagan o'qni kimga kerak bor? To'g'ri. To'g'ri gap. O'rtoqlar,
menga shu yigitni berdinglar. Yodimadim. Lekin fikrimiz bir joydan chiqmayapti. Ha, ustoz bilan shogird bir xilda fikrlamadimi? Tamam. Azizjon hech qanday ilmiy asosga suyanmagan holda paxtachilikka yovvoyi pushtni kiritmoqchi. Boya hatto Domla Vavilovni ham eslatib o'tdi. Azizjon, siz yoshsiz, uka. Bunaqangi katta odamlarning fikrini soxtalashtirishga o'rganmang. O'rtoqlar, Vavilov ham, Michurin ham bir-biridan uzoq navlarni chachishtirishni tavsiya etganlar. Lekin yovvoyi pushtlarni emas. Ha-ha, yovvoyi pushtlarni emas. O'rtoqlar, Azizjonning umrini sovurilishi bu masalani bir tomoni. Masalani yana ikkinchi bir tomoni ham borki, o'rtoqlar, bunga nihoyatda hushyor bo'lishimiz kerak. Boringki o'sha yovvoyi pushtdan vilka chidamli. Ha, mayli hosil ham bir durustgina yangi bir nav chiqdi yo deylik. Xo'sh, keyinchi? Keyin. Bir ikki mavsum o'tgach o'sha yovvoyilik xususiyati ha-ha, ana o'sha yovvoyilik xususiyati zo'rayib ketib, katta-katta maydonlarda mutlaqo hosil bitmasa-chi? Xo'sh, ana unda nima bo'ladi? Shunday bo'lmasligiga siz kafolat bera olasizmi? To'g'ri, yo'q albatta. Yo'q. Ana unda davlat oldida kim javob beradi? Kim javob beradi? Sizmi? To'g'ri, bu ishingizni Sergey Matveyevich ma'qullagan ekanlar. Vaholanki, u kishi ham biror natija chiqardi bo'ylaganlar. Vaholanki, mana 3 yildan ortiq vaqt o'tdi, hali deyarli hech narsa deyolmadingiz, ayta olmadingiz. Muhtinja borch. Bu masalani keyinroq hal qilasiz. Hozir masalalar. Azizjon, siz bizdan tajribali suyagi paxtada qotgan odamlarni gapiga kiravering. Hayol parastligingizni yig'ishtirib qo'yib, vaholanki bo'ladigan ishga qo'l uring. Bu yovvoyi pushtdan hech natija chiqmaydi. Hech shuning uka, axir biz sizni foydangizni ko'zlab gapiryapmiz. Hozirgi kunda hayol parastlikka vaqtimiz yo'q, ayniqsa fanda. Azizjon, siz sarobni bilasizmi? Sarob. Mana cho'lda bir suvni ko'rasizda, o'shanga qarab intilib ketaverasiz. Vaholanki hech vaqo yo'q, xom xayol. Ana o'sha cho'ldagi sarob sizni ergashtirib ketaveradi, yo'ldan adashtiradi, sargardon qiladi. To'g'ri gap. Juda to'g'ri gap. Juda to'g'ri gap. Domla, Azizjon. O'tiring aka, o'tiring. Gapirsin. A, bu bechora ham gapirsin-da. A, oldan chiqmay yoqasini yopib suryapmiz-ku bechora. A, bu qanaqasi bo'ldi? Nasr Alloh yorich. O'rtoqlar. Bugungi ko'tarilgan masalalar juda ham muhim masalalar. Bularni shoshma-shoshalik bilan hal qilib bo'lmaydi. To'g'ri. Albatta to'g'ri. Bu masalalar yuzasidan biz alohida ilmiy savet chaqiramiz. Yaxshi. Juda yaxshi. Bugungi majlis esa tugadi. Hammalaringga ruxsat. Siz vaqt yetishmayapti. Bu yerda yana maylisvozlik. Mana bu narsa, uka. Mana bu narsa diagramma ma'lumotlar. 10 yillik hisob-kitoblarimning, 10 yillik tajribalarimning hisob-kitobim. Shularni bir ko'rib chiqsangiz.
Agar raqamlarim noto'g'ri ketgan bo'lsa, tegmang-ku, belgilab qo'ying. Keyin birgalashib ko'rib chiqamiz. Kitob o'zi bosmaga tushib ketgan. Shoshilishyapti. Bir ukara qilib yordam berib yuborasiz-da, xo'pmi? Keyin birgalashib ko'rayotganimiz ko'rib chiqamiz. Domla bilan o'zim gaplashib ko'raman. Qo'yningiz xotirjam bo'lsin. Bir haftalik mehnat muhlat yetadimi? Yetsa kerak. Albatta yetadi, albatta yetadi. Men qorovulga tayinlab qo'yaman. Shanba, yakshanba kunlari ham kelib ishlashingiz mumkin. Xo'pmi? Yo'q demang, Mahamat aka. Yo'q demang, Mahamat aka. Nima tag'in yermi? Qanaqa yer, qani yer? A tutzori orasidagi yerni bering, Azizjonga. Bering shu yerni. Sergey Matveyevichga ham ma'qul bo'lgan ekan. Siz u odamni tanisiz. Menga qarang. Bu tajriba parjibasini o'zini xolisa qilsin. Men buni kapini olganmasman. Siz mendan plan paxta so'raysiz, shundaymi? Shunday. Shunday bo'lgan ekan bir qarsham yer yo'q. Siz yeringizdan boshqa yer yo'q ekanmi olaman desa? Faqat siz respublika mashal odamsiz. Tajribangiz bor. Yangilik parvar dehqonsiz, Mahamat aka. Endi bu gaplarni qo'ysangiz. Nima? Institutiga orqalab ketadimi yeringiz, ha? Bularni hammasini siz uchun qilyapti-ku. Nahotki shuni tushunmaysiz. Vilti davosini topmoqchi. Kim? Shu topadim. Shu ya. Mahamat aka, siz qo'rqmang. Paxtangizni ekaverasiz. Faqat Azizjon buyurganda ekasiz. Azizjon buyursa sug'orasiz. Dori solasiz. Paxtangiz yetilib chiqqandan keyin Azizjon ruxsat bersa, terib olib topshiraverasiz. O'zimiz oq palakdan tinkamiz qurib, bir qarich yer tilaga teng bo'lganda yer bergin deysiz, hayvon bola. Mahamat aka, nimaga bunaqa qaysarlik qilasiz, ha? Hammamiz ham fikr xayolimiz paxta, paxta, paxta. Qo'lingizni bunaqa siltamang. Nimaga endi bunaqa maqtanchoqlik qilamiz? O'zimiz bir odmi bir odam bo'lsak, nabirangiz kasal bo'lib qolsa, darrov doktorga yugurasiz. Bular ham paxtani doktori. Bularga yordam berish kerak, bularni qo'llab-quvvatlash kerak, Mahamat aka. Hozir ekayotgan chigitingiz nima? Osmondan tushganmi? Uni ham mana shu olimlar yaratgan. Bilganingizni qilmaysizmi? Azizjon. Bilganingizni qilmaysizmi dedimi? Demak, ko'ngani. Boring orqasidan. Tezroq boring, boring. Choyda ichaymi? Yengillashtirgani Viltga qarshi dori topgani ketdilar. Qani mahallamiz? Qani shu choydan quying. Taradigilarni qo'rqisini ham ichib ko'ring, Azizjon. Mayli. Qani madaniyat dam olasiz mana shu uka. Mahamat aka. Ola bay. Madaniy dam olishimiz shunaqa bo'ladigan bo'lsa bir askardan oling aka. Bir askardan oling aka. Eshitinglar. Aytgandim. Bir zamonaviy latifam bor. Aytsam eshitasizlarmi? Albatta. Azizjon. Bir katta obro'li odamni farzandi arzandasi o'qishga kira olmay qoldi. Nima qilish kerak? Bekor yursa sayoq bo'lib ketadi. O'zi ham
maktabni zo'rg'a amallab bitirgan ekan. O'yla o'tirib bir savdoda ishlaydigan o'rtog'i esiga tushib qopti. Endi bekor yurmasin. Homol bo'lsa ham ishlasin, bepul bo'lsa ham mayli. Hali og'ansi bor o'rtoq shunaqa qo'p qoldi, o'qishga kirolmay qoldi. Endi bir ish topgin debdi. Hali savdodagi og'ansi shunday odam menga bo'yin egib keladi-yu, yo'lsam bo'lmasdi, bo'pti, ertadan ishga kelib olaman debdi. Hali odam hayron bo'pti. O qanaqa ish debdi. Kelaversin, oyga 300 so'm pullar debdi. Hali odam o'ylab o'tirdi. Unda pulga o'rganib qoladi, men o'g'limni o'qitmoqchiman debdi. Keyin hali og'ansi bo'lmasam debdi, sotuvchiga yordamchi bo'ladi, 200 so'm oladi debdi. Endi hali bolani otasi tag'in ranjibdi. Keyin hali savdo xodimi aytamish. Bo'lmasam o'g'lingizni o'qiting. 5 yil o'qib universitetda tursin, 70 so'm oylik oladi. Bahamat aka, xo'sh. Bu gapingiz bilan meni ham o'shaqangi mir qurg'ularni birisan demoqchimisiz? Ay, ay, ay. Yo'q, bu gaplarni sizga. Ovqatlan. Rahmat. Bola, qo'pa. Bahamat aka, bu eshitishimcha bolalaringiz hammasi oliy maktabni bitirgan ekan, shunaqami? Ha, bo'lmasam-chi. Biznikini ham o'shalarga bergan. Doğru kepti doğru anlıyorsun uka. Nasıl kısa büyük kişiler kızımı fülleçilik gibi yaramadın. Hamas koyarlar oğlu malumatı. Kalıp o kadar. Bolları izgiyem, cüda kıyım boptu da. Ne giyin? Şimdi 70 son maaş bilen yaşaştı özü bu ne Olsa qani ovqatlar. Mahamat aka ham latifalarda jon bor az aka. Ot minganniki. To'n kiyganniki-ku. Latifalar ham bekorga to'qilmas. Voy, ahvolimizni qarang. Iya. Ahvolimiz nima qildi? O'zim aytdim-da. Sanab berganga qush to'ymas deydilar. Kiyim bo'lsa ham kuniga qo'linga pul tushib turgani ma'qul. Bo'lmasa ham qiyin. O'pqon yemirganda eplash qiyin bo'lar ekan. Ha demay bizga ham oftob tegar. Aytganimiz aytgan deganimiz degan bo'lib qolar axir. Bilasanmi Saltanat, keyingi paytda shu biram dimog'im cho'q. Buni ustiga Mahamat aka juda yuragi sof, halol odam ekan. Umrida birovga yomonlikni ravo ko'rmagan, qo'lidan kelganicha hammaga yaxshilik qiladigan odamga o'xshaydi. Mana shundaylarni ko'rganimda ichimdagi barcha dard alamlarim yo'qolib, o'zimni qushdek sezaman. Xuddi Sergey Matveyevichni ko'rganday ko'nglim yozildi, bilasanmi? Buni ustiga Sergey Matveyevichni to'yimiz bo'lgan paytlarda chiqqan bir maqolasini topib oldim. Saqlab qo'ygan ekanman. Ey saltanat, odamga juda ko'p narsa kerak emas ekan bu dunyoda. Yaxshi gap kerak ekan. Bitta gapdan odam tirilib, bitta gapdan odam o'lishi ham mumkin ekan. Bilasan, bu men bugun shu tirilgan deyman. Sizni tiriltirgan bo'lsa juda ham zo'r gap ekanda. Ilgari ham o'qigan mana yodimdan chiqib ketgan ekan. Bag'ri keng odamligini endi bildim. Buni qaragin saltanat, mana bu satrlarni qaragin. Fan cheksizlikni o'rganar ekan, ayni paytda o'zining ham had chegarasi yo'q. Inson bilimi tugamaydi. U abadiy yaratiladi. Abadiy harakatda. Modamiki shunday ekan, men ochgan kashfiyot uslubiga boshqa bir uslub qarama-qarshi chiqib qolsa, nima uchun endi men unga albatta tosh otishim kerak? Nima uchun? Yo'q, orzuni bo'g'maylik. Orzu ba misoli hayot ko'ksidagi miltirab turgan buloq, gurkirab o'suvchi nihol. Buni qaragin saltanat. Bilasanmi, ba'zi paytlarda shu boshimni olib ketsam deyman. Bir kungina Bekzodni olib, oyimnikida yotib qolay desam, tepa sochingiz tikka bo'ladi-yu, tam qayoqqa qochib ketmoqchisiz? Aytmoqchi Bekzod qani? Xayriyat, sizga keldi-ya. Gulnora o'ynatib yuribdi. Qayoqqa?
Qaysi Gulnora? Qo'shningizni unutdingizmi? Yo'lda yurgan ekan. Qarash bor deb yalindim. Bo'la, hovlida yurishibdi. Ilgari ham o'qiganman-u. Yodimdan chiqib ketgan ekan. Mana shu satrlarni o'qidim-u, butun shubhalarim gumonday tarqadi ketdi-ya. Xuddi mashaqqatli ishimni oxiriga yetkazgan deyman. Ha-ha. Shuni ko'nglim sezyapti. Ertaga yana uchastkaga chiqaman. Ay, Xudo berdi. Har kuni uchastka, uchastka. Bir ikki mavsum o'tgach, o'sha yovvoyilik xususiyati zo'rayib ketib, ha-ha, ana o'sha yovvoyilik xususiyati zo'rayib ketib, katta-katta maydonlarda mutlaqo hosil bitmasa-chi? Xo'sh, ana unda davlat oldida kim javob beradi? Kim? Pushga chatishtirma deb qiynashgan edi. Endi bu yog'ini ham to'g'rilab qo'yishibdi. Mabodo vilga chidamli, hosildor nav yaratilgan taqdirda ham baribir oxiri voyimish. Yaxshi navni ham buzib yuborarmish. Namuncha xayol surib qolmasangiz. Boring, Begzodni olib chiqing.